Birinchi masala, ruku qilishning hukmi. Butun ulamolar ijmo qilishgan, ruku namozning rukunlaridan bir rukni. Namozning farzlaridan bir farzi hisoblanadi. Kimdir namoz o'qib, rukuga qodir bo'lib, ruku qilmasa, namoz namoz bo'lmaydi. Xoh ataylab tarqagan bo'lsin, xoh unutib qo'yib tarqagan bo'lsin, ruku qilinmagan bo'lsa, albatta uni o'rni to'ldirilishi kerak. Uni o'rnini sajdaysa ham bosmaydi. Va esdan chiqish bilan bu narsa soqit ham bo'lmaydi. Albatta ruku qilinishi kerak har bir namozda. Ya'ni ruku har bir rakatda nima qilinadi? Ruku qilish bu farz hisoblanadi. Bunga dalil Alloh subhanahu taolo Haj surasida ya ayyuhallazina amanu ruku'u wasjudu dedi. Ey iymon keltirganlar, ruku qilinglar va sajda qilinglar deb alohida ruku va sajda qilishga urg'u berdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam namozini nuqsonli o'qigan kishiga summa rak' hatta tatma'inna raki'an dedi. So'ngra ruku qilgin dedilar. Va rukuda xotirjam bo'lgin dedilar. Demak, ruku qilish bu rukun hisoblanadi. Hatto bir rakat namoz deymiz. Bir rakat namoz o'sha asli rukudan olingan, ruku so'zidan olingan. Butun bir rakatlik o'qiladigan namozni hammasi nima deb atalyapti? Ya'ni ruku bilan rukuni nomi bilan atalyapti. Rakat o'sha rukudan olingan. Rakat rukudan olingan. Ruku o'zi lug'atda nima degani? Egilish degani. Egilish. Egilish esa nimaga dalolat qiladi? Kimga egilayotgan bo'lsangiz, o'sha zotni ulug'layotganingizga dalolat qiladi. Shuning uchun musulmonlar faqatgina kimga egiladi? Allohgagina egiladi. Egilish mana bu ruku. Xoh o'zimiz odatda qiladigan shaklda bo'lsin. Shu rukuga qo'llarini tizzaga qo'yib ruku qilish bo'lsin yoki har qanday egilish bo'lsin, bu narsa maxluqga sarflanmaslik kerak. Maxluqga sarflanmaslik kerak. Egilish musulmondan faqat Alloh taolagagina qaratiladi. Shuning uchun egilishni boshqa turlari maxluqqa bo'lgan egilish islomda man qilinadi. Salom berganda bir-biriga masalan haddan tashqari egilib salom berish yoki ba'zi bir o'yinlarni boshlashdan oldin nima qilishadi? Egilib bir-biriga qarab salom berishlari va hokazo mana bu narsalarning hammasi qaytariladi, shariatda harom hisoblanadi. Yoki ba'zi bir urflarda kelin salom nima qilgan paytda egilib turib kelin quda tarafda har bittasiga masalan salom berib chiqishi, masalan hammasi shariatga xilof bo'lgan amallardan hisoblanadi.